Osiyo chempionligigacha, Osiyo chempionatida xorazmlik Javohga qarshi tosh surmoqda bo'ladimi, nima bo'ladi? Хорошо. F6. Хорошо. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Mana pechkami? Qayta, qayta. Pironni qara, pironni. To'g'ri ketdi. To'g'ri ketdimi? Bitta. Sani farzing yo'q-ku, uka, to'g'ri nima qilasan? Farzand ham bor. Hay, farzing ketgan. Nima farzand ketgan? Farzandni man berib oldim. Ha, barter qilamiz. Almashish uchun. Sol, sol, sol uni. Ololmaydi, ololmaydi. Shoh, shoh. Ey, to'xta, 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 to'xta. Ololmaydi, bo'ta shoh bo'ladi. Ustoz. Yaqinroq, yaqinroq, yaqinroq. Shoh qochadi. Jim, jim, ey, to'xta, to'xta, to'xta. Qochdi. Yo'dan shoh, yo'dan shoh. Mana. Evet, tamam. Endi nimani olsak ekan? Olishgan variant yo'q. Shoshma, shoshma, shoshma. Hozir yana bitta shoh bersam ekan. Variant yo'q, hozir shoh berish kerak. Tamam. Yo'q, To'g'ri bilan hujum qilsam yo'q. Variant yo'q ekan. Variant yo'q. Bitta yo'ling bor. Ot yo'lini qilsang. Qochirib olish kerak. Bo'ldi. Qochirish kerak. Hop, hop, keyingisi. Banka ketdimi? Shukur. Mana zadning, zadning uramiz. Boshqa yo'l yo'q. Bitta, bitta. Revanshga chaqiraman, Minskni boshlab qo'ydim. Foydasi yo'q. Minsk? Ya, boshqa. Men so'z olib kelaman, shunday. Cho'milib kelganmi, nima nima? Ikkinchi kitob chiqarib qo'y, turar. Mujik uka. Hop. Hop, bilan qochaman. Otdan qochish kerak. Bitta bo'ldi hozir. Mana. Vaqt qoldi. Ha. Yutib ketsam bo'ladi. Magnus bo'lishing kerak, edi. Chexlama, chexlama. 24-oktyabr. Yo, bugun nimadir bo'lgan. Cho'milmay kelgan deganim. O'q topdim. Hop. Ololmaydi, ha, bitta bitta qo'y. Jim, jim, karlama, karlama, sekin, sekin. Bo'ldi, tamom. Ot bilan uradi. To'g'ri, bo'ldi, vaqt qoldi. Qoch. Kecha bittasi aytadi, shaxmatda orqani olmaydi deydigan bo'lardi. Nima deb? Shaxmatda orqani Peshka ololmaydi. Shoh oladi, oladi. Kimni ololmaydi? Qaysi? Bittasi Xorazmga boricha bor, bu pastgina. Orqachasiga qarab uni fidini urdimda, orqasiga qarab uni urmayman deydi. O'ynashni Shunaqa qilib ketaveradi. Doskada kutib unaqa bo'lsa. Shu aytaman, doska barak bo'lsin. Yo'qsan, bek. B. Bittamiz ham Uchta xuddi yutsa bo'ladi. Spetsialniy sani yetib qoldi. Nima keladi hozir qo'lingdan? Mana bundoq hisobni olmoqchi bo'lasan. Qoch. Teng tur, teng tur. To'ra tur, to'rani ololmaydi. Fizashni qilib turdi. Gap qayerda? Hozir qisqa qoldi o'yin. Juda oson. Shogird bo'lish kerak, shogird bo'lmaydi.